Leksimizi başlayımız hürmetlik vatandaş. Bugünkü islaha 2021 yıl 11. ayının 7. günü hürmetlik vatandaş. Endeki mavzumunda Amerika Koşmuş Ştatlar Devlet Meclisi Cumhuriyetçiler Partisi mensubu Federatsiyalik Avam Palata azası tenni məxsus ziyaret. Eğer Tayvan'ın Şangang'a, Hong Kong'a aylanıp kalışını halamaydıkenmiz, bir gün siyasetimizni özgertidigan vaqt geldi. Dep körsetdi mavzulu haber 11. ayının 6. günü Amerika avazının Xitay til programmasi e'lon qilindi haber. Mundaq başlandı. Capitol Hill Amerika Qo'shma Shtatlar Davlat Majlisi Avam Palata a'zosi Claudia Tenney növbəti Amerika avazının məxsus ziyaretini qabul qilganda Tayvan to'g'risida mundaq ko'rsatdi. Beijing yaqindan beri Tayvan bo'g'izi deb aylab kelib harakat qilyotidi. Amerikaning irodasini sinab beqilyotidi. Hozir bir jungo siyasetimizni tekshirib chiqadigan vaqt keldi. Deb ko'rsatdi Avam Palata a'zosi Tenney. Men Tayvanning yana bir Hong Kongga aylanib qilishini xohlamayman. Avam Palata a'zosi Tenney mundaq hisobladi. Afg'onistonda urush oxirlashgandan keyin hozirgi Tayvan bo'g'izining vaziyati ma'lum darajada Amerikaning eng jiddiy xalqaro masalalarining birisiga aylandi. Avam Palata a'zosi Tenney mundaq ko'rsatdi. Biz Tayvanni qo'llaymiz. Men mundaq hisoblayman deb ko'rsatdi. Mundaq hesaplayman deb ko'rsatdi Tenney. Biz Tayvanni qo'llayman. Avam Palata a'zosi Tenney boshqa har qanday chaqdikiga qaraganda hozir bu nuqtani gavdalantirishimiz kerak. Avam Palata a'zosi Tenneyning Tayvan masalasi to'g'risidagi maydoni va tashabbusi Davlat Majlisida Cumhuriyetçiler Partisi a'zolarining qo'llashiga erishdi. Mushabda Kengash palatasi Harbiy ishlar komitetining a'zosi Cumhuriyetçiler Partiyasi mansubi Josh Hawley Tayvanni qurollantirish qonun loyihasini o'tirg'a qo'ydi. Her yıl 3 milyar dolar ajırtıp bu qonun loyihada Tayvanning munosib bo'lmagan kuchini oshirish talab qilindi. Münasip olmagan küçü degende Xitayning kuchiga silish bo'lganda münasip olmagan kuchini oshirish talab qilindi. Uning kaynidil tashqi munosabatlar komitetining nopozliq a'zolari Cumhuriyetçiler Partisi mansublari Tayvanga yetib kelgan tahdid qonun loyihasini o'rtoqlashib o'tirg'a qo'ydi. Bu qonun loyihada her yılı Tayvan 2 milyar dolar pul ve başka maddi mülazimet bilen təminlab Tayvanning mudofaa işlerini ko'paytirish talab qilindi. Avam Palata a'zosi Tenney mundaq ko'rsatdi. Qattiqlashib kelayotgan jungoning oldida Washington harbiy ishlar bilan Tayvanni mudofaa qilish jihati ham texmi aktiv bo'lishi kerak. Biz texmi qudratli, kuchlik turishimiz kerak. Mundaq chaqda herkes kaynimizga chekinmasligimiz kerak deb ko'rsatdi Avam Palata a'zosi Claudia Tenney. Vaqt to'shdi. Bir jungo siyasetimizga qayta qarab chiqishimiz kerak. Muxbir, biz Tayvan to'g'risida to'xtalib o'taylik. Jungo yaqindan beri Tayvanning atrofida harbiy harakat qilishga boshladi. Balki Tayvan Amerika bilan jungo o'rtasida yoshirin to'qinish nuqtasi bo'lib qolishi mumkin. Bir jungo siyasetini o'zgartirishimiz yoki bir jungo siyasetimizni tekshirib chiqishimizning vaqti keldi deb hisoblamsiz. Avam Palata a'zosi Tenney mundaq javob berdi. Muxbirning savoliga Tenney mundaq javob berdi. Men mundaq hesaplayman. Nayte aniq
Tayvan hozir intayin bir qiyin ahvolga tushib qoldi.